Xomolaga bodring necha oldi? Bodring 30dan. 30dan. Pomidor? Pomidorlar 20dan, 18dan. 20dan, 18dan. Banan necha so'm bo'ldi, assalomu alaykum? 26 000 so'm. 26 000 so'm. Qizil olma? 16. Mandarin? 25. 25. Maydasi ne? 30. Kivi? 30. 20. 20. Mana. 15 ham berib turibmiz. Bu 20 000 so'm. Bu neng bu? Banan. 25 000 so'm. 25 000. Bular 25. 20. 25. Limon? Limonlari 45 berib. 45. Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar. Yana bugun 20 yanvar, haftaning ikkinchi kuni, 2026-yil. Mana yarmarkalar. Donasi 1250 so'm, 1300 so'm, 1200 so'm, 1100 so'm. Bedana tuxum donasi 500 dan. 100 olsalar necha so'm? 450 etib beradilar. Manzil: Ko'na Televizor bozorining orqasi. Go'sht qator.